PlayStation yok, tamam mı? Yani PlayStation mı? Evet. Yok. Kezonlar boshqacha ham bo'ladi-da anaqada. Adam kiyamalar bor, o'zi. Ke, dum qolsan, dum ham normal pul o'tib turgan-da. Fizika qo'y, qaradi. Qizotarkansan, ha? Ana. Ol, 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 endi ol. Olingiz. Mana hammasi to'g'ri, mana sizga. Faqat qarsda chiqib qolsa, o'sha pastilovat to'g'ri. Qadrani. Bo'ldi. O'g'li. Kim bo'ldi Yusufskiy adashmasam. Qayta chiqib kelsa, mendi. Tartishkasi bor-ku, yo'q. Bu masidan oqib o'tib chiqdi. Komil. Kartochkasini bormi? Ammo bor. Bu yerdan patentni qo'yib oldim. Nima? Endi shunaqa to'g'ri. Mana, hozir eshitdim. Yo'q, beraymi? Yo'q, beraymi? Ichini bopli. Endi toshni tushadi ovqat suzadigan. Shashlikmi? Men yedim. Men yedim. Turgan ekan, bo'lish so'rilgan. O'shani yedim. Bitta yarimda qolganmi? Uni olib ko'r, videoga otdi. Ozod, o'rta bitta. Endi qo'l qo'l deyapti. Qo'lab shunaqa chiqadi, o'rta. Ozod, qani bunaqa chiqmaydi. Mana shu. Qo'qotdi, qo'qotdi, yorib yuboribsan, borib, bugundan boshlab qiyomatga do'stsan.